Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Men aynan qachon mal'unning changaliga ilinganimni eslay olmayman. Nazarimda bu o'sha kundan boshlangan edi. O'sha do'kondagi kundan. Bilmadim, ayollarga nima yoqadi o'zi? Uzukmi yoki marjon? Balki oddiygina to'g'nag'ichdir. Do'kon o'rtasidan taralayotgan ovoz quloqlarimga chunonam yoqimli eshitilardiki, bu yo'g'on, lekin allaqanday jozibador ovoz erkak kishining ovozi edi. Qiziquvchanligim boshimni burishga majbur etdi. Qaymoq rang kostyumshim, uchlari yiltillab turgan poyabzal va baquvvat qo'llar. Uning yuzi ko'rinmasdi xolos. Ha, faqat yuzi ko'rinmasdi. Men uning hatto tartibli taralgan sochigacha ahamiyat berdim. Chayir, kuchli qo'llar orasida mitti uzuk aylanardi. Payqadimki, u kimgadir sovg'a tanlayapti. Olasizmi xonim? Olasizmi? Azbaroyi butun diqqatim boyagi yigitga qadalganidan xayolim qochgan. Sotuvchining so'zlarini ham 3-4 marta chorlovdan so'ng eshitibman. Ha, albatta olaman. Sotuvchiga jilmayib, yengil qadamlar ila meni maftun etgan odam tomon yurdim. Poshnam zargarlik buyumlari do'konining marmar poliga har urilganda deyarli hamma menga qarar. Men buni o'ta kuchli ishonchla his etardim. Ammo tanho ugina be'etibor, hamon tanlovdan qiynalgan ko'yi sotuvchi bilan maslahatlashmoqda. Ko'rsatayotganlaringizning hammasi chiroyli, lekin men qandaydir o'zgacha sovg'a olsam degandim. Bir qarashda yurak jiz etadigan, yurak jiz etishi uchun sovg'a ahamiyatsiz. Uni qay usulda, kim hadiya etishi, mana shunisi muhim. Bunday vaziyatda qanday gapirishni yaxshi bilaman. Shoshilmay, biroz shivirlab, dadillik bilan ko'zlariga tik boqib, lekin tik boqishim uchun nigohlar to'qnashuvi darkor. Ishoning, yordam bersangiz savobga qolasiz. Nihoyat, nigohlarimiz uchrashdi. Undagi aynan nima meni o'ziga bu qadar maftun etganini tushuna olmadim. Har holda, bu faqat qosh ko'zlarga oid masala emas. Axir men uni hatto ovozidan titrab ketdim-ku. Juda soz, savob ish qilmaganimga ham ancha bo'lgandi, dedim sho'x kulib. Undagi o'xshamaydi, dedi yigit gapimdan hayratlanib samimiy jilmayar ekan. Yuz ko'zingizdan nihoyatda oqko'ngil qizga o'xshaysiz. Yuz ko'z aldamchi bir niqob, men sizga aytsam. Undan ko'zlarimni uzmay yaqinroq bordim va qo'lidagi uzukni barmog'imga taqdim. Xuddi mana bu uzuk singari. Kechirasiz xonim, ammo bu uzuk juda noyob. Sotuvchi qizning qovog'i uyilib, molini maqtashga urindi. Biz do'konning narigi burchagiga o'tdik va u yerda bizni kutib olgan eski zargar tanishim sotuvga qo'yilmagan taqinchoqlarni boshqa tortmadan oldi. Qimmatbaho toshlarni yaxshi farqlarkansiz, qoyil, dedi yigit. Iltimos, biror aytarli sovg'a xarid qilishimga yordam bering. Boya aytganimdek, jilmaydim men va tanishim ko'rsatgan taqinchoqlar orasidan aslini tanlab erkakka uzatdim. Siz sovg'ani shunday taqdim etishingiz kerakki, go'yo sehrli ohangraboday o'sha inson undan ayrila olmay qolsin. Butun umr ayrilmasin. Hamma gap jozibada, men sizga aytsam. Erkak uzatgan bilak uzugimni aylantirib ko'rdi va birozdan so'ng uning maftunkor yuzida mamnun tabassum paydo bo'ldi. Ajoyib, juda chiroyli bilak uzuk. Xotinimni bu hadiya xursand qilishi aniq. Xotinimni? Bu so'z meni o'sha topchunonam asabiylashtirdiki, dafatan sovg'a egasi kim ekanini bilganim tufayli esankiradim. Garchi kulgi arimaydigan yuzim qilt etmagan bo'lsa-da, ichimda to'fon turgandi. Jinnilik, shunday emasmi? Ha, u xursandchilikdan sakraydi. Ishonavering, dedim. Qoshimni uchirib undan ko'z uzmay, o'zimcha nima deb o'ylagandim. Sovg'ani ayol kishiga tanlayotgani aniq edi-ku. Biroq u xotinimni deya jonlanib gapirdi. Demak, sevadi. Xayollarim bilan suhbat qurib, undan nari ketdim. U bo'lsa, eshikdan chiqish oldidan menga qarab, "Tashakkur sizga. Kuningiz yaxshi o'tsin," dedi-yu, ko'chaga otildi. Tishlarim qirsillab ketdi. "Shoshmang, unutib qoldirdingiz." Mashina changidan yo'talgancha qolgan zargar tanishim ulgurmaganidan tizzasiga musht urardi. Uning ortidan chiqib, hafsalasiz gapirdim. "Buncha hovliqmasangiz. Ko'rmaysizmi?
boyagi mijoz tashrifnomalarini unutibdi. Yanvar oyining o'rtalari, havo sovuq, lekin qordan asar ham yo'q. Ko'chalar odam va mashinaga to'la. Tashrif qog'ozida ko'rsatilgan manzil tomon yetib kelganimda uni ko'rdim. U faqat menga tegishli bo'lishi shart. Bu jumlalardan hayratlanishingiz mumkin. Biroq to'xtovsiz bir inson haqida o'ylayvergan miya uchun xayollar nazorati imkonsiz. O, qanday tasodif. Siz chinakamga hayratlanib kuldi yigit. Bu yerlarda nima qilib yuribsiz? Dugonamning uyiga kelgandim. Qaytishda biroz sayr qilish uchun boqqa kirdim. Shu choq qarshimda siz turibsiz. Suhbatdoshimni qiziqtirish uchun atay ko'zlarim yonib so'zlardim. Tabiiyki, u ha deb, shundaymi? Ajoyib, yaxshi deya javob qaytarar va soatiga tez-tez ko'z tashlardi. Ob-havo, uning qurilish ishlari haqida so'rab bo'lgach, suhbat uchun mavzu tugadi va men jilla qursa didim bilan uni qoyil qoldirishdan umid qilib, xotini to'g'risida gapirishga majbur bo'ldim. Aytgancha, tanlagan sovg'amiz rafiqangizga yoqdimi? U sukut saqlagan ko'yi nigohini to'g'riga qaratdi. So'ng birdan ochilib yashnab jilmaydi. Hozir buni o'zidan so'raysiz. Mening ham boshim burildi. Qarshimizdagi ayol biz tomon yurardi. Ha, bu o'sha men kechasi bilan o'ylab, undan sababsiz nafratlanib chiqqan ayol ekani shubhasiz. Bejizga men undan nafratlanmayotgandim. Bu o'sha menga o'zi bilmagan holda dushman bo'lgan, hech qanday gunohi bo'lmay turib qalbimda nafrat uyg'otgan ayol. Men bu ayolning asabiylashishini, yo'q deganda men kabi qoshini bir uchirib qo'yishini kutgandim. Lekin ayol men bilan salomlasharkan, tushlikka taklif qilishni ham unutmadi. Men rad etdim va oshiq-ma'shuqlarni yo'lda qoldirib, yo'limga ravona bo'ldim. Yo'l bo'yi allaqanday alam, g'ashlik, jazava meni bo'g'ib borardi. Ich-ichimdan tushunarsiz hayqiriq eshitilardi. U seniki bo'lish shart, seniki. U hayotingda seni maftun qila olgan yagona erkak. Ertasi kuni Qaysar film oyoqlarimni yana uning qurilish shirkati tomon sudradi. Bu gal ish bahonasida uning yoniga kelganimni bildirdim. Menga yordam bermasangiz tamomman. Bu tikuv binosi menga juda kerak, dedim 100 yillik qadrdonimga murojaat qilayotganday erkin ohangda. Albatta, qo'limdan kelgancha, dedi u odatiy iltifot bilan jilmayib va darhol o'rnidan turdi. Hozir sizni yordamchim bilan tanishtiraman. Kerakli hujjatlar, binoning arxitekturasi bilan u shug'ullanadi. Mumkinmi? Ayolning ovozi edi bu. Farosatsiz ayol hatto eshikni taqillatib ham o'tirmay otilib kirdi. Men esa 3 kunlik tanishimni aql bovar qilmas darajada qizg'anardim. Qornim biram ochdiki, ayol erining yelkasiga boshini qo'ygan hamon menga qaradi. Voy xudoyim, sizni hatto payqamabman. Ming bor uzr, qalaysiz? Ayolning marvarid donalariday oppoq tishlarini maqtanganday sho'x shandon kulishi, sochlariga monand jigarrang ko'zlarining yiltillashi miyamdagi tomirlarimni naq uzib yuborayotgandi. Shunga qaramay sir boy bermadim. Salomlashdim. Bu safar ular bilan ovqatlanishni ham rad etmadim. Qarshimda o'tirgan bu juftlik bir-birini juda sevar, qo'llarini qovushtirgancha hatto taomni ham yedirib qo'yishardi. Bu manzaraga tikilib o'tirarkanman, ichimda bo'ron ko'tarildi. Rashk butun tanamdagi zarralarimni egallab olgan, o'zimni g'ayritabiiy ravishda qo'lga ola olmasdim go'yo. Shu tariqa o'ylab azobda yurdim. Men deyarli har kuni goh u, goh bu ishni bahona qilib, ishqida devonaga aylangan insonim sari shoshilar, barchani zabt etishga qodir husnimdan esa naf yo'q edi. So'nggi kunlar mening serqatnovligim hatto unga malol kelayotganini sezdim. Uzr, shoshilyapman. Biroz sabr qiling, tanishganimizga ham 3 oy bo'libdi. Yig'lab yubormaslik uchun ko'zlarimni katta ochdim. Bilasizmi, men do'stligimiz hurmati o'laroq sizga sovg'a keltirgandim. Qo'ysangiz-chi, uning biroz qovog'i uyildi. Biz yaxshi tanishlarmiz xolos. Qolaversa, men ayol zotidan maktab davrida ham sovg'a olmasdim. Yoqtirmayman. Uning ohangidagi keskinlik, tabassumini ham qizg'anayotgani, sovuq qarashlari yuragimni o'rtab yubordi. Shunga qaramay majburan sovg'amni berdim. Bilak uzuk, hayratlandi u. Ha, hozir erkaklar uchun shunisi urfda.
Rahmat, biroq men tilla taqmayman. O'tinaman, bir marta taqing, lekin iltimos, bir bor taqing ko'ngil uchun, iltimos. U bilaguzukni qo'lga taqdi va bilmayman, negadir u so'nggi kunlarda mutlaq o'zga inson, na yeydi, na ichadi, na tuzukroq suhbat quradi. Qiynalib ketdim juda. Malla soch xonimning ko'zidan tomayotgan har tomchi yosh qalbimga huzur berardi. Yaqindagina dunyo oyoqlari ostida qolganday kerilib, xandon otib yurgan, meni o'tkinchi va arzimas ayolga qaraganday mensimagan senmiding hali? Ering endi o'zgara beradi. Har kuni sendan uzoqlashib, menga yaqinlasha beradi. Muqarrar taqdiringni o'zgartiraman deb ovora bo'lma. Xayollarimdan sarmas holda iyagimni ko'tardim va yuzimga yasama ayanchli ifoda berib xo'rsindim. Havas qilsa arzugulik juftlik edingiz-a, afsus, u meni doim sevgan. Ko'z yoshlarini artgan ayol o'ziga ishonch bilan gapirdi. Sezyapman, bu yerda boshqa gap bor. Uning ko'zlarida allaqanday qo'rquv, harakatlarida nosog'lomlik bilinib turibdi. Ko'chalarga sandroqlab chiqib ketishi, doimiy bosh og'rig'i, yarim tunda uyg'onib yig'lashi, o'zini qo'yarga joy topolmay qiynalib nafas olishi. O'zingizni aldayapsiz. U shunchaki sizdan sovgan. Qoshlarim chimirilib, asabiylashayotganimni o'zim ham sezdim. Gapirgan gapimdan uyalib ketdim. Ehtimol bu qo'rquvdir. Ko'pincha biz mudhish, uyatli ishlarimiz ayon bo'layotgan kezda ana shunday hapqirib, jon holatda haqiqatni inkor etamiz. Xuddi men kabi. O'sha kuni yonimda o'tirgan mana bu malla soch xonimning eriga bergan hadiyam bilak uzukni qo'liga qo'yarda qo'ymay taqdirdim va u kutilmaganda mayli, bilak uzuk menga yarashdi, uni taqaman dedi. Darhol angladimki, men ortga chekinib bo'lmas yo'lga tushibman. Ha, men unga jodulangan bilak uzukni berdim. Eshitgan quloq uchun bu so'zlar kulguli, ishonchsiz va hatto ahmoqona bo'lib tuyular, ammo bu dunyoda aqlga sig'mas minglab, millionlab g'ayritabiiyliklar mavjudligini rad qila olmaysiz. Axir har qancha shirin so'zim, ish va noz-karashmalarimga erimagan erkak to o'sha kundan buyon huzurimga har kuni kelishini va zor-zor yig'lab, dil izhor bayon etishini yana qanday baholash mumkin? U hatto bir soniyada ham qo'lidagi bilaguzukni yechmaydigan, meni ko'rmagan kuni suvsiz qolganday tashnalikka tushishini yana qanday izohlay? Har hafta zargar tanishim uchrashtirgan kampir huzuriga qatnay boshlagandim. Tsiganlar qavmiga mansub bu kampirni ancha odam tan olgan. Uning o'tkir nafasi va jodulari tufayli ne-ne oshiqlar ayrilib, it-mushuk dushmanlar til topishmagan edi. Sen sevgilingni juda ko'p jodulatyapsan, dedi kampir tamaki tutunidan yo'talib. So'ng zimdan qattiq tikildi. Bunaqada uni jinni qilasan-ku. Qo'rqaman, ketib qolishidan, mendan sovishidan. Jodulni to'xtatsang soviydi albatta. Unda nega bas qildiyapsiz? Axir usiz o'laman-ku, yig'ladim men. Menga qara hoy shaytonning malayi, kampir jiddiy va sokin gapirardi. Men odamlarning ko'ngliga muhabbat soladigan xudo emasman. Biz vaqtinchalik baxt, yolg'on hislarni odamlar ichiga solib, ularni g'ulg'ulaga tushiramiz xolos. Oqibat sehrdan charchagan inson yo ruhiy kasalga aylanadi, yoki joniga qasd qiladi. Kampirning gaplari yuzidagi ajinlaridan da sovuq edi. Larzaga tushdim. Biroq ichimdagi ovoz, sen usiz yasha olmaysan. U seni sevib qolgunicha kut derdi. O'sha kuni uyga qaytdim-u, dong qotib uxladim va hayotimdagi eng qo'rqinchli tushni ko'rdim. Qorong'i, kimsasiz shahar bo'ylab aylanib yurgan emishman. Atrof tuman, baqiraman, dodlayman, hech kim sado bermaydi. Birdan sevgilimning hali bitmagan tanish imorati oldidan chiqdim. Uzoqdan zina poya va uning yonida qimirlab turgan nimagadir ko'zim tushdi. Yugurib borsam, chinqirib yubordim. Ne ko'z bilan ko'rayki, sevgilimning murdasi tebranib turar, uning shalpaygan qo'lida esa men bergan bilak uzuk. Yig'lab uyg'ondim. Ishoning, inson vaqti kelsa hayvondan da battar. Biz bir qarashda go'zal yuzli, raso qomatli, aql xushga ega, diyonat va vijdondan barpo etilgan eng aziz maxluqotga juda o'xshaymiz. Lekin ichimizni ochib ko'rsak, u yerda 100 xil xilqat yashasa ne ajab. Hasad, nafrat, adovat,
xudbinlik qon-qonimizga singib ketgan. Tomirlarimizda 24 soat aylanib turadigan shayton har on bizni yo'ldan urishga, o'z menimizni oldinga chiqarishga undaydi. Ertasi kuni yoq bilak uzukni qaytarib oldim. Bu ish ham oson kechmadi albatta. Sehr jodu domiga tushgan erkak jazavaga tushib, uxlaganidagina qo'lidan sovg'amni yechdim va shahardan g'oyib bo'ldim. Hozir sevishgan musichalardan ancha uzoqdaman. Malla soch xonim, uni umrimning oxirigacha shunday atab o'tsam kerak, bilan xat yozishib turamiz. Aytishcha erining xotirasidan bir yil mutlaq o'chib ketgan. Ahvoli esa juda yaxshi emish. Ba'zan ularning bir-biriga intilib, chug'urlashishi ko'z oldimdan o'tadi. Shayton, nahotki uni sog'inmayapsan. U seni qanchalar sevib qolgan deya gap qotib qolishini ham yashirmoqchi emasman. Ammo men bir haqiqatni anglab yetganman. Asl muhabbatni qalbga yaratgan soladi. Allaqanday romchi, folbinlar emas.